Arshi a'lo titraydi yetim yig'lasa. Yurak ado bo'lar yetim yig'lasa. Yetimning haqidan ko'rking, birodar, farishtalar yig'laydi yetim yig'lasa. Kimda-kim yetimning boshin silasa, ko'zlaridan oqqan yoshin silasa, payg'ambar jannatda birga bo'larmish, shafoat aylarmish umrin tilasa. Balki u yetimlar ojiza bo'lsa, Ollohim yaratgan mo'jiza bo'lsa, ularga hech qachon ozor etmangiz, emas bu behikmat bejiza bo'lsa. Onasin sog'inib yig'lasa ular, dilidan o'tganin boshqa kim bilar? Buni tushunmaslar hatto o'zgalar, bechora qizchalar ustidan kular. Onasi uzoqda, otasi o'lgan, sog'inchdan yetimlar yuragi to'lgan. Poyma-poy dunyoning og'riqlaridan onaning yuragi ham ado bo'lgan. Onaning yuragu bag'ri ezilar, kundan kunga qartaygani sezilar. Mehnat qilsa, hatto qadr topmasa, ne qilsin u, ko'ngli yana buzilar. Farzandlarim baxtli bo'lsin der ona, faqatgina ular g'amin yer ona. Onasi bor yetimlarni gul derlar, Allohimga shukur, behad shukrona. Yetimni yig'latmang, bu yo'ldan qayting. Sizda ham farzand bor, shukrona ayting. Kimsasiz go'daklar kimgadir bir payt aziz farzand bo'lganin unutmang, ayting. Ularni qaqshatmang, qaqshab qolasiz. Kimsasiz sahroga o'xshab qolasiz. Allohga yetganda ular nolasi, bir g'arib gadoga o'xshab qolasiz. Siz bunga shoshilmang, eh, nodon do'stim. So'zlarimdan kulmang bo'lsa kam ko'stim. Haqiqat shulirur, achchiq bo'lsa ham, men ham yetimlikda ulg'ayib o'sdim. Onajonim mehriga to'ymadim o'zim. Shunday sog'inaman, shirinim, ko'zim. Siz yetim emassiz, onangiz hayot. Uchchalangiz baxtiyor ko'rayin o'zim. Bu kun unutilar, barchasi o'tar. Yomon kunlar ketar, yaxshi kun kelar. Allohim nasib etsin o'shal kunlarga, yuragingizdagi yaralar bitar. Bolajon, o'ksimang, onangiz bunda siz uchun yashaydi har tunu kunda. Sizning quvnoq ovozingiz eshitsa, yana ham kuch yig'ar siz uchun shunda. Barchamizga sabr bersin Allohim. Tilaklarimizni bersin ilohim. Farzandlarim baxtin bergin Xudojon. Kechir bilib bilmay qilgan gunohim.